Tayloqdan menga yer topib bering degan akajon, opajon, bu video aynan siz uchun. Shahar ichida bitta 3 xonalik yevro remont kvartira olsangiz, kamida 90-100 ming dollar chiqadi. Men sizga zo'r taklif bilan chiqyapman. 5-6 sotuq mashinaqangi tayyor zaxada jivi hovlichamiz 94.700 yana ozgina savdosi bor. Hozir ichkarilarni ham obzor qilamiz. Eng qizig'i mana shu yerga bitta hovlicha solganlar, yonida yana bitta hovli bo'ladigan mana shuncha joy bor. Kimga shunday kirganimizda mana shu pirxoshka bo'ladi. Birdan chap qo'limizda zaldan boshlaymiz, operator. Mana shu kattagina zal bo'ladi. Bu yerga duh konturli kotel joylashgan, har bitta xonasida mana shunaqangi batareyasi bor. Remontiga gap bo'lishi mumkin emas. Yangi remont qilingan, hali hech kim bu yerga yashamagan. Pollari parket va eng zo'ridan qilgan, eshiklarni krashini qimmatidan qo'yganlar akamiz. Eshikdan mana shu tashqari eshikdan kirganda chap qo'limizda zal, o'ng qo'limizda yana bitta xona bo'ladi. Bu kattalar uchun yotoqxonami, bu kattalar o'tiradigan joymi, shunaqasi bo'ladi. Har bitta xonasiga batareyasi bor. Trezalarni va shu dahshatidan qo'yganlar. Bu kattalar uchun yotoqxona qilsa ham bo'ladi, o'tiradigan joy qilsa ham bo'ladi. Mana shu bolalarimiz uchun yotoqxona qilsa bo'ladi. Yangi remont qilgan, batareyasi bor, trezasi ham bor. Har bittasiga treza tushgan, bezgulxo'y. Eng qiziq menga yoqqan tarafi mana shu kuxunni deyaptilar. Yevropeyskiy stil qilgan. Buni o'zini tagida patvali bor, bonka qo'yadigan joylari bor. Mana shunaqangi oyna qilgan, gap bo'lishi mumkin. Eng qizig'i mana shu yerda ham ledni biron narsa qozon qilib nima qilsam ham bo'ladi. Ana endi bitta sanuzelni ko'rsatamiz, operator. Mana bu yer ham bitta detskiy xona, bu yer ham bitta detskiy xona, 4 ta xona tushyapti. Bu общий sanuzel bo'lyapti. Vanna panda, duh konturli kotel. Bu alohida hojatxonasi, tualeti bo'lishyapti. Kimga mana shu xona qiziq bo'lsa, biz pastdan nomer qoldiramiz, srochni aloqaga chiqing. Eng qizig'i kadastri bor, ko'nglingizni to'q qilsangiz bo'ladi. 94.700 yana ozgina savdosi bor, pastdan nomer qoldiraman, srochni aloqaga chiqinglar. 5-6 sotuq bitta imorat, yonida yana bitta mana shunaqangi tushursalaringiz bo'ladi. Ikkita akokalarga o'sha bomba narsa.